Jonimga tegdi. Qachongacha shunaqa qilib shogird bo'lib yuraman? Mana sen katta usta bo'lib bo'lding. Men ham ustadan pata olib, o'zim ish boshlayman. Usta, Voy дурак, elektr farqiga bormaydi, hozir kaltak yeydi. Usta, men haqqimga duo qiling. Usta bo'lib chiqaman. 3 yildan beri shogird bo'lib yuraman. O'zim отдельный ish qilaman. Duo qiling. Usta bo'ldilarmi? Patogilar kelyaptimi? Ha, bu elektr farqiga bormaydigan odam qanaqa bo'lar ekan? Qani bir savolimiz borda, shundan o'tsangiz ketaverasiz. Qani, mana u nima, mana u nima? Elektrod? Ha, bu nechilik, bu nechilik? Bu 10lik, bu 5lik. Ha, o'zi sandan zerikib turgandim. Shu katyollarimizni xususiyatlarini to'liq aytib bersang, haqiqiy usta bo'lgan bo'lasan, ketaverasan endi. Yur. Hozir ustamga pata bering desam, zo'r обзор qilsang, обзор ing 3000 ta layk yig'sa, keyin pata beraman dedim. U qarang yonishini. Mana shu videoyimni ko'rib, o'zimiz yasagan котёл lar yonini ko'ringlar, утеплить qilingan mana. Qo'lni kuydirmaydi. Двойной утеплить qilingani uchun suv qaynayapti, qo'lni kuydirmaydi. Buni keraga ko'mirni solasizlar, hali ham layk bosmaysiz. 3000 ta bo'lsa, pata olaman ustamdan. Mana miyasi bor, mana miyasini bitta o'chirsangiz o'chadi. Mana shu miya boshqarar котёл ni. Keyin stabilizatorini qo'shib berishadi. Undan tashqari, mana bu knopkani bosadigan bo'lsangiz, tiqilib qolgan ko'mirni orqaga qaytarib olib keladi. Ручной bu. Endi yangi ixtiro qilishgan, avtomatlashtirishgan mana shuni 50 dollar qimmatroq bo'lib qoladi. Pastdagi nomerlarga aloqa etsanglar, ustamni nomeri, olib borib yetkazib, доставка qilib berish xizmati bepul. Ay,